Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun men sizlarga mana bu tepa qismiga qanday qilib kontitul yozishni o'rgatmoqchiman. Masalan, keling, mana shu turon nashriyoti degan qism hamma joyda yozilishi kerak. Masalan, mana bu yerda hozir ozroq joy tashlaymiz. Masalan, hamma joyda mana shunday qilib yozib chiqishingiz kerak. Albatta bu ishlagan vaqtingiz siljiydi, boshqa betlarga o'tib ketishi mumkin. Buni qanday qilish mumkin? Buni o'chiramiz. Hamma joyda bir xil bo'lishi uchun. Demak, buni kopirovati qilib oldim. Mana shu tepasini 2 marta bosamiz. Mana verxniy kontitul degan joy bor. Pastda qilsa ham bo'ladi. Masalan, pastiga ham bo'ladi-ku. Masalan, mana shu nashriyotdan yoki kitob nomi yoziladi ba'zida. Masalan, keling, mana shu o'tirog'ini tanlab olamiz. Nazvaniy dokumenti. Demak, hozirgi nazvaniyamizni qo'yamiz hamda buni yopamiz. Mana ko'ryapsizlar, hamma betida mana shu yozuv paydo bo'ldi. Har birtasiga alohida qo'yib chiqish shart emas. Mana o'tgan darsda sahifalashni ham o'rgatgandim. Ko'ryapsizlar, buni yozuvlarni o'zgartirish mumkin albatta. Mana yana 2 marta yozasizlar, masalan, nimadir yana yozsalaringiz bo'ladi. Yana bitta zakresk qilsalaringiz hammasiga bir xilda mana shunday demak sahrangiz bo'ladi. Demak, mana bu yerda verxniy kontitul mana shu yerda o'zingizga yoqqan dizaynni tanlab olishingiz mumkin. Buni yozuvlarni o'zgartirish mumkin. Masalan, bitta belgilab olamiz glavnaya. Masalan, boshqa xil yozuv qilmoqchisiz. Masalan, mana shu mana. Keyin 2 marta boshqa joyga bossangiz mana. Menimcha bugungi ma'lumotim foydali bo'ldi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun rahmat.